Bunyodkorlik, obod manzillar yaratuvchilik og'ushida chiroy ochadi. Atrofga ko'rk, insonlarga qulaylik, ko'ngillarga zavq ulashadigan bunday manzaralar bugun Kitob tumanida ham bo'y ko'rsatmoqda. Tog'lar qurshovidagi kitobning zamonaviy qiyofasiga marjondek yarashgan ijtimoiy-iqtisodiy majmualar el xizmatida. Ravon yo'llarda yurarkan otaxon va onaxonlar tilida duo. Yoshlar ishidagi unumdan minnatdor. Ming marta eshitgandan bir marta ko'rgan afzal. Birgalikda kuzatamiz. Qashqadaryo vohasining Kitob tumaniga dengiz sathidan 1788 metr balandlikdagi Taxtaqoracha davoni orqali kirib boriladi. Qadimda shu davon yo'li orqali Samarqand viloyatidan Kitob va Shahrisabzga karvonlar qatnagan. Sor va Zarafshon tog'lari bilan tutash hudud maftunkor tabiati, mutadil iqlimi bilan alohida ajralib turadi. Keyingi yillarda tuman ismi jismiga mos ravishda yanada ko'rkam, ulug'vor qiyofa kasb etmoqda. Ona tabiatning in'omi bir tomon, davlat rahbarining e'tibori, odamlarni rozi qilish yo'lida olib borilayotgan sa'y-harakatlar bilan tuman kunda bir yashnamoqda. Davlatimiz rahbarining Qashqadaryoga har tashrifidan so'ng vohaning boshqa hududlari singari Kitob tumanida ham yangidan-yangi imoratlar, ishlab chiqarish korxonalari, ijtimoiy obyektlar bunyod etiladi. Aholining turmush tarzida o'zgarishlar ko'zga tashlanadi. Ish o'rinlar yaratiladi. Tahlillarga nazar tashlaydigan bo'lsak, yaqin-yaqingacha bor yo'g'i 100 ga yaqin kichik sanoat korxonalari mavjud bo'lgan tumanda 2-3 yil nari berisida ularning soni 402 taga yetdi. Bu esa tuman iqtisodiyotini rivojlantirishga, aholi farovonligini oshirishga xizmat qilyapti. Hudud qiyofasining tanib bo'lmas darajada o'zgarayotgani, ko'plab ijtimoiy obyektlarning ishga tushayotgani, orzular haqiqatga aylanayotgani odamlarni kuch-g'ayratga to'ldirmoqda. Ertangi kunga bo'lgan ishonchini yanada oshirmoqda. Kitob tumanidan katta o'zbek trakti o'tadi. Ammo hudud markazini kesib o'tuvchi ushbu bir yoqlama yo'l tor va o'nqir-cho'nqirligi, qatnovning tirbandligi tufayli yillar davomida piyodalar va haydovchilar uchun katta qiyinchilik tug'dirib kelgan. 2-3 soatlab yo'lda qolib ketgan yo'lovchilarning arzdodi esa besamar qolavergan. Bugun ana shu e'tirozlar, muammolar yechim topyapti. 50 yillik orzu niyatlar amalga oshmoqda. Oqsuv daryosidan aylanma halqa yo'lgacha bo'lgan 2 km 700 metrli tor ko'cha to'r qatorli keng yo'lga aylantirilyapti. Bugun yo'lning 1 kilometrdan ortiq qismi ta'mirlanib, ishga tushdi. Tekis va ravon avtotransportlar qatnovi uchun qulay bo'lgan yo'llar, yo'lovchilar uchun mo'ljallangan yo'lakchalar ko'zlarni quvontiradi. Bexavotir yo'lga chiqqan haydovchining ham, yo'lovchining ham ko'ngli to'q. Prezidentimizni sa'y harakatlari bilan, e'tiborlari bilan orzu qilgan yo'llarimiz bunyod bo'ldi. Juda ham ko'p o'zgarishlar bo'lyapti. Xalqimiz juda minnatdor, chunki olib borilayotgan siyosat, olib borilayotgan ishlar hammasi aynan xalqimizning ko'nglidagi, xalqimizning yuragidagi ishlar amalga oshirilyapti. Bu kishilarga, xalqimizga kuch-quvvat bag'ishlayapti. Albatta, bundan ruhlangan kishilarimiz yanada ko'proq, yanada yaxshi ishlashga harakat qilyapti. Bir paytlari ikki tomondan keladigan mashina bir-biriga yo'l bermasdan o'ta olmasdi, chunki yo'llar juda tor edi. Hozir bu ravon yo'llar ikki tomonlama bo'lib qoldi. Qator-qator mashinalar, albatta, bular hammasi obodonchilikdan, yurtni farovonligidan, iqtisodiyotimizni rivojlanayotgandan bo'lyapti. Tabiiyki, serqatnov katta yo'l yoqasida, boz ustiga turizm imkoniyatlari keng bo'lgan hududda o'ziga xos zamonaviy infratuzilma bo'lishi har jihatdan o'rinli sanaladi. Shu sabab yo'l bo'ylarini tartibga keltirishga ham alohida e'tibor qaratilmoqda. Sir emas, shu vaqtga qadar yo'l chetlarida betartib qurib tashlangan katta-kichik do'konchalar, pasqam-paxsa uylar, yarim nuragan devorlar har qanday kishida noxush taassurot qoldirar edi. Tuman ijtimoiy-iqtisodiy hayotini tubdan o'zgartirishga qaratilgan kompleks chora-tadbirlar va investitsiya loyihalaridan tashqari, aholi turmush sharoitini yaxshilash maqsadlarini ko'zlagan qayta qurish va obodonlashtirish ishlari jadallik bilan olib borilyapti. Loyiha doirasida 4 qavatli 154 ta xonadonga mo'ljallangan 4 ta turar joy qurish, 31 ta ko'p qavatli uylarni ta'mirlash, 2 ta sport obyekti, 4 ta bolalar maydonchasi, 3 ta ijtimoiy soha obyektini yangidan ishga tushirish kabi keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Bundan tashqari, noqonuniy qurilgan, bugungi davr talabiga javob bermay qo'ygan eski binolar olib tashlanib, ularning o'rnida yangi loyihalar asosida savdo va maishiy xizmat ko'rsatish majmualari qurilishi
jadallik bilan olib borilmoqda. Tuman hokimligiga yaqin joyda davlat xizmatlari markazi qurilishi uchun yer maydoni ajratilib, ayni vaqtda qurilish ishlari boshlab yuborildi. Loyihaga ko'ra, ushbu 3 qavatli bino davlat xususiy sherikchiligi asosida bunyod etilib, uning 1-chi qavati davlat xizmatlari markazi, qolgan 2-chi va 3-chi qavatlari savdo va ko'ngilochar ekomarket uchun mo'ljallangan. Kitob tumanida qadimiy obidalar, muqaddas qadamjolar, maftunkor go'shalar ko'p. Sayyohlarni o'ziga jalb etuvchi manzillar bisyor. Shu boisdan keyingi paytda jahon talablariga javob beradigan mehmonxonalar bunyod etishga alohida e'tibor qaratilmoqda. Tuman markazidagi qarovsiz holga kelib qolgan eski mehmonxona o'rnida 3 yulduzli zamonaviy mehmonxona qurilib, foydalanishga topshirildi. Qiymati 3 milliard 400 million so'm bo'lgan loyihaning 1,5 milliard so'mi bank krediti. Qolgan qismi tadbirkorning o'z mablag'i hisobidan amalga oshirildi. Bu yerda mehmonlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Tadbirkorning niyatlari yanada yuksak. Yaratilgan imkoniyatlardan foydalanib, mehmonxona faoliyatini kengaytirishni maqsad qilgan. Ayni paytda mehmonlar dam oladigan ayvonchalar, yozgi suzish havzasi, restoran qurish uchun loyiha ishlari olib borilyapti. Hademay milliylik va zamonaviylik uyg'unlashgan turli yog'dular bilan atrofga zeb bag'ishlovchi loyihalar markazga yanada go'zallik baxsh etadi. Bundan tashqari 20 dan ortiq savdo va maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari qurilib, foydalanishga topshirildi. 60dan oshiq ish o'rinlari yaratildi. Tadbirkor Rashid Gupramov tomonidan barpo etilgan zamonaviy kafe va muzqaymoq markazi tuman ko'rkiga ko'rk qo'shdi. Loyiha qiymati 1 milliard 400 million so'm bo'lgan ushbu markaz bugungi kunda eng gavjum go'shalardan biriga aylandi. Kitob tumaniga shu yilning boshiga kelgan kishi agar shu kunlarga keladigan bo'lsa, tanimay qolishi, adashib qolishi hech gap emas. Chunki shunaqa chiroyli yo'llar qurildi, yo'llar obod bo'ldi, hashamatli imoratlar qad rostladi. O'zimiz ham kitobliklar bir-birimizga qarab, shu bizning kitobmi deb bir faxr bilan, g'urur bilan, quvonch bilan gapirib qo'yamiz. Ularning hammasi prezidentimizni shu tuman markazlariga, tumanlarga, qishloqlarga va mahallalarni obod qilishga bergan e'tiborlarining bir natijasi deb o'ylayman. Tuman markazidagi hovlilar ketib, yo'llar kengaymiş degan gaplarni o'sha paytda bolalik xotiralarimga eslayman, lekin oradan yillar o'tib, mana shu bizning bolalik tasavvurlarimiz, bolalik xayollarimiz bugun voqelikka aylandi, bugun haqiqatga aylandi. Juda chiroyli yo'llar qurildi, juda chiroyli imoratlar qad rostladi. Eng muhimi, mana shu qurilayotgan imoratlar bo'ladigan go'zallik, obodonchilik insonlarni ongiga ta'sir qilyapti. Insonlarning tafakkurini o'zgartiryapti. Shunday chiroyli bir yurtga yashashdan bir faxr hissini, vatan tuyg'usini qalbda bir jumbushga keltiryapti. Shu yurtga munosib yashashim kerak degan bir insonni ongida bir fikr paydo bo'lyapti. Bu amalga oshirilayotgan ishlar hammasi boshlanishi, chunki bizning tumanimizni imkoniyatlari nihoyatda katta. Qariyb 3000 yillik tarixga ega bo'lgan tumanimizda shu ekoturizmni rivojlantirish, ziyorat turizmini rivojlantirish uchun juda katta imkoniyatlar bor. Ertaga mana shu yo'llarda, mana shu tog' bag'rida osma yo'llar qurilishi, tunnellar qurilishi haqidagi xabarlarni eshitib, kitobliklar bir-biriga quvonib gapirgan. Shu paytga qadar kitob dehqon bozorida o'ta tartibsiz vaziyat hukmron bo'lardi. Betartib qurilgan do'kon va choyxonalar, bozor darvozasi atrofida ko'chma rastalarning joylashishi, hatto ularning yo'ligacha chiqib ketganligi aholi va avtomashinalar harakatiga xalaqit berish bilan birga ayrim noxush hodisalarga ham sabab bo'lar edi. Bu tartibsizlikka barham berish katta muammolardan biriga aylangani rost. Yillar davomida aholini qiynab kelgan bu masalaga ham ijobiy yechim topildi. Endilikda bozorning savdo rastalari, palapartish qurib tashlangan do'konlar to'liq olib tashlanib, o'rnida zamonaviy supermarket, savdo rastalari va avtoturargoh barpo qilish ishlari boshlab yuborildi. Bu yerda 10dan oshiq texnika, 100dan ziyod ishchilar mehnat qilyapti. Ko'pdan kutgan niyatlari amalga oshayotgan xursand aholi ham baholi qudrat qurilish, bunyodkorlik ishlariga hissa qo'shmoqda. Odamlarga qulaylik yaratish, tirbandlikning oldini olish maqsadida katta yo'lning bozorga o'tadigan qismida piyodalar o'tishi uchun osma ko'prik qurish ishlari boshlab yuborilgan.
katta kichik do'konlar o'rnida 2 va 3 qavatli savdo majmualari qurilishi davom etmoqda. Bu yerda 63 nafar tadbirkor ish yuritadi. 150 dan ortiq yangi ish o'rni yaratiladi. Shu paytga qadar do'konlar va rastalardan tuman g'aznasiga bir oyda 40 million so'm mablag' tushgan bo'lsa, yangi savdo majmualari ishga tushganda bu ko'rsatkich 1,5 milliard so'mni tashkil etadi. Mana bu zamonaviy 3 qavatli savdo va maishiy xizmat ko'rsatish uyi 5 nafar tadbirkor tomonidan bunyod etildi. Birinchi qavatda savdo do'konlari, ikkinchi qavatda maishiy xizmat ko'rsatish shoxobchalari, jumladan go'zallik saloni, kelinlar libosi, tikish bichi sexi o'rin olgan. Uchinchi qavatda esa fitness klub faoliyat boshladi. Bu tuman yoshlari uchun katta imkoniyat, ayni dildagi istak bo'ldi. Yosh tadbirkor Shahzod Qodirov tashabbusi bilan bunyod etilgan klubning a'zolari soni qisqa muddatda 200 nafarni tashkil etmoqda. Bu yerga 300 million so'mlik sog'lomlashtirish, chiniqtirish va qomatni chiroyli qilish uchun sport jihozlari olib kelib o'rnatildi. Klub aholi gavjum bo'ladigan maskanda joylashganligi tufayli bir kunda 100 dan oshiq kishi kelib shug'ullanib ketadi. Tuman markazidagi 11 ta mahallada bunyodkorlik ishlari olib borilyapti. Ko'p qavatli uylar atrofida bolalar o'yingohlari, sun'iy qoplamali ixcham futbol maydonlarini qurish ishlari amalga oshirilmoqda. Kam ta'minlangan, ehtiyojmand oilalar uchun 7 ta zamonaviy 3 qavatli 126 xonadonga mo'ljallangan turar joylar qurilib, foydalanishga topshirildi. Ayni paytda 4 ta 4 qavatli 96 xonadonli shinam, o'ziga xos me'moriy uslub va barcha shart-sharoitlarga ega bo'lgan uylar qurilishi davom etmoqda. Tuman markazida joylashgan maktabgacha ta'lim muassasalari yillar davomida ta'mirlanmaganligi sababli nochor ahvolga kelib qolgan edi. Xususan Mustaqillik mahallasida joylashgan 7-chi maktabgacha ta'lim muassasasi 1974-yilda qurilgan bo'lib, shu paytga qadar biror marta joriy ta'mirdan ham chiqmagan. Yillar davomida suvoqlari ko'chib, yaroqsiz bo'lib qolgan bu muassasaning ahvoli nihoyatda og'ir edi. 35 yildan buyon devori suvoq ko'rmagan, isitish tizimi, kanalizatsiya umuman ishdan chiqqan tarbiya maskani bugun yangicha qiyofada ish boshladi. Bog'chada bolajonlarning sog'lom va barkamol voyaga yetishi uchun barcha sharoitlar yaratilgan. Dastlabki bilim ko'nikmalari, sport sog'lomlashtirish mashg'ulotlaridan tortib, rus va ingliz tillari mukammal o'rgatiladi. Xalqlar do'stligi mahallasida joylashgan 1979-yilda qurilgan 3-chi sonli maktabgacha ta'lim muassasasi ham qarovsiz ahvolga kelib qolgan edi. Shu bois 200 o'rinli bog'chaga 70-80 ga yaqin bola qatnar edi xalos. 760 million so'm mahalliy byudjet mablag'i evaziga tarbiya maskani qayta ta'mirlandi. Isitish tarmog'i yangilandi. Havoni mutaddillashtirib turadigan uskunalar o'rnatildi. Yangi jihozlar, o'yinchoqlar bilan ta'minlandi. Ta'kidlash joizki, keyingi 2 yil ichida tuman markazida joylashgan nochor ahvolga kelib qolgan 12 ta maktab qayta ta'mirlandi. 30 ta nodavlat maktabgacha ta'lim muassasasi qurilib, foydalanishga topshirildi. 24 ta davlat bog'chalari qayta ta'mirlanib, zamonaviy ko'rinish kasb etdi. Sonni saqlash tizimi haqida gap ketadigan bo'lsa, kitobliklar yaqin-yaqingacha viloyat markaziga yoki Samarqand, Toshkent shaharlariga borib davo izlashga majbur edilar. Chunki tuman markaziy shifoxonasidan tortib, ko'p tarmoqli markaziy poliklinika, tug'ruq majmuasi, bolalar shifoxonasi ta'mirtalab ahvolga kelib qolgan shart-sharoiti ham aholi talabiga mutlaqo javob bermas edi. Bugun esa odamlarning mushkuli oson, dardi yengil bo'ldi. Markaziy klinikalardan qolishmaydigan, barcha shart-sharoitga ega eng so'nggi rusumdagi tibbiy uskunalar bilan jihozlangan shifoxonalar qurilib, foydalanishga topshirildi. 6 ta qishloq oilaviy poliklinikasi, 5 ta qishloq vrachlik punkti butunlay qayta ta'mirlandi. Ko'p tarmoqli tuman markaziy poliklinikasi investitsiya dasturiga asosan qayta rekonstruksiya qilinib, sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish uchun imkoniyatlar yaratildi. Tuman tibbiyot birlashmasi markaziy shifoxonasi hamda poliklinika salomatlik 3 loyihasi bo'yicha eng zamonaviy tibbiy jihozlar bilan ta'minlandi. Yana bir e'tiborli jihati, ushbu poliklinika bugungi kunda elektron dastur asosida faoliyat ko'rsatmoqda. Bu esa xizmat sifatini yanada oshirishga, kasalliklarning oldini olishga xizmat qilmoqda. Tug'ruq majmuasi uchun investitsiya dasturiga ko'ra yangi zamonaviy binoning qurib foydalanishga topshirilishi ayollar uchun eng katta sovg'a bo'ldi. Gap shundaki, shu vaqtga qadar tug'ruqxona 1974-yilda qurilgan, eski shart-sharoiti talabga javob bermaydigan binoda faoliyat ko'rsatib kelgan.
yangi majmuaning qurilish va jihozlash ishlari uchun 5 milliard 700 million so'm mablag' ajratildi. 130 o'ringa mo'ljallangan 4 qavatli ushbu to'g'rixonada onalar va chaqaloqlar uchun barcha shart-sharoitlar yaratilgan. Kitobda bugungi kunda yuksak texnologiyalarga asoslangan yirik sanoat korxonalari qurilishi amalga oshirilmoqda. 2 gektarlik maydonda qad rostlayotgan Markaziy Osiyoda yagona bo'ladigan Erkin Machiner qo'shma korxonasi ana shunday yirik loyihalardan biri. Loyiha qiymati 1 million AQSh dollari bo'lgan ushbu ishlab chiqarish subyekti Turkiyaning Erkin Makina kompaniyasi bilan hamkorlikda bunyod etilyapti. Kelgusida bu yerda tegirmon va omuqda yem uskunalari hamda ehtiyot qismlar ishlab chiqariladi. Ayni paytda qurilish montaj ishlari amalga oshirilmoqda. Shu vaqtga qadar ushbu uskunalar Turkiya va boshqa chet davlatlardan katta mablag' evaziga olib kelingan. Tahlillarga ko'ra, ushbu korxona ishga tushirilishi bilan yiliga 200 million AQSh dollari miqdoridagi mablag' iqtisod qilinishiga erishiladi. Korxonaning yillik quvvati 2 million AQSh dollarini tashkil etadi. Ishlab chiqariladigan uskunalar respublikamizdagi mavjud 44 ta korxonaga va shuningdek Tojikiston, Qozog'iston, Afg'oniston va Qirg'iziston davlatlariga eksport qilinishi rejalashtirilgan. Korxona ishga tushgach 50 dan ortiq kishi doimiy ish va barqaror daromad manbayiga ega bo'ladi. 1 gektarlik foydalanilmay bo'sh turgan joy o'rnida Kitob Agroplast mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan meva-sabzavot yashiklar ishlab chiqariladigan korxona tashkil etildi. Xitoy davlatining zamonaviy texnologiyalari yordamida ayni paytda bu yerda 15 turdagi maxsus yashiklar tayyorlanmoqda. Korxona ishga tushishi munosabati bilan 26 nafar kishi ish bilan ta'minlandi. Talab va ehtiyojdan kelib chiqib, ekologik toza gafrokartonlik yashiklar hamda mevalarni tabiiy holda saqlovchi natriy bisulfat ishlab chiqarish bo'yicha loyiha ishlari amalga oshirilmoqda. Shuningdek, Guliston mahallasida bo'sh turgan bino o'rnida tadbirkor Sanjar G'aniyev tomonidan 1000 tonna sig'imga ega bo'lgan sovutish ombori qurilib, foydalanishga topshirildi. Ayni paytda loyiha qiymati 2 milliard so'm bo'lgan mevani quritish sexi qurilishi amalga oshirilmoqda. Sex ishga tushishi munosabati bilan 25 ta yangi ish o'rni yaratiladi. Obod markaz loyihasi asosida elektr energiyasi ta'minoti sohasida 1 milliard 58 million so'mlik ishlar bajarilishi ko'zda tutilgan. Ayni paytda 37 kilometrdan ortiq havo tarmoqlari rekonstruksiya qilinib, yangilandi. 18 ta transformator punktlari yangidan o'rnatildi. 88 ta yaroqsiz yog'och ustunlar beton ustunlarga almashtirildi. Tumanning markaziy ko'chalarini yoritish uchun 365 tonna metal konstruksiyali ustunlar o'rnatilib, 732 ta elektr energiyasini tejovchi svetodiod lampalari o'rnatildi. Mana bu go'zal maskan yoshlarning orzu umidlarini ro'yobga chiqardi. Yangi yopiq turdagi suzish havzasi, tennis korti, mini futbol va basketbol maydoni bugun eng gavjum go'shalardan biriga aylandi. Jismoniy tarbiya va sportni rivojlantirish jamg'armasining 6.8 milliard so'm mablag'i hisobidan barpo etilgan suv inshootida zamonaviy suzish havzasi, murabbiylar, shug'ullanuvchilar uchun yuvinish, kiyinish, dam olish, tibbiyot xonalari, suvning tarkibi, sifati nazorat qilib boriladigan laboratoriya mavjud. Qiziquvchilarning suv sporti bilan shug'ullanishlari uchun imkoniyat, shart-sharoit yetarli. Sport majmuasi atrofi obodonlashtirilib, go'zal manzara yaratildi. Musiqali favora esa ko'ngillarga huzur baxsh etadi. Tennis korti, mini futbol va basketbol maydonlari ertadan kechgacha sport ishqibozlari bilan gavjum bo'ladi. Bellashuvlar, musobaqalar, do'stona guringlar xullas har bir kun ma'no va mazmun bilan boyimoqda. Atrofga tun qorong'isi cho'ksa-da, ammo chiroqlar yog'dusi kun charog'onligini ulashadi. Bugunidan mamnun, ertasidan ko'ngli to'q yoshlar, keksalar so'lim diyorning ko'ngilochar manzillarida yaxshi niyatlar haqida to'lib toshib suhbat qurishadi. Shuh shodon kulgular, baxtiyorlik aks etgan chehralar, so'lim diyorga maftunlik, oshiqlikni ifoda etuvchi mana bu manzaralar ko'ngillarga vatan ishqini soladi, daxldorlik hissini uyg'otadi. Sanobar Boymurodova, Ravshan Rahmonov, O'zbekiston 24 telekanali uchun Qashqadaryodan.